Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari yoki tasodifan videomizni previewsida qiziqib ko'rayotganlar, hurmatli tomoshabinlar, bugun videomizda previewda ko'rganingizdek telefonda sticker emoji yasashni o'rgataman. Videomiz juda ham oson va ko'pchilikka keladigan, kerak bo'ladigan emoji foydali ma'lumot bo'ladi. Videomiz boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'ling va videomizga bir dona like bosish esdan chiqmasin va keyingi videolarimiz nima haqida bo'lishini kommentariyaga bang'illab tashlasalaringiz bo'ladi bemalol do'stlar. Do'stlar, bu mana bu ilovamiz ko'plab Samsung telefonlarini o'zi ichida bor. O'sha rasmiy ilovasi hisoblanadi bu. Arizona agar bo'lmasa Telegram ichkami yoki nimani tashlab qo'yaman. Aloqa botimizni tashlab qo'yaman. Shunda bemalol yozishlaring. Mana shu mana hozir chiqdi pastda. Mana shuniga bemalol yozsalaring, men o'zim sizlarga tashlab beraman mana shu Arizona ilovasini. Do'stlar, videomizni boshlaymiz. Do'stlar, videomizni boshlashdan oldin yana bitta sizlarga aytaman. Yangilik, bizning kanalimiz obunachilari 1000 tadan o'tdi va do'stlar, monetizatsiyaga juda ham oz qolmoqda. Do'stlar, ko'proq videomizni tarqatinglar do'stlar, ulashish qilib do'stlaringga, yaqinlaringga tarqatinglar do'stlar, layklarni bosinglar do'stlar. Oz qoldi, monetizatsiyaga chiqamiz va soqqa ishlaymiz. Do'stlar, qani bo'lmasa boshladik. Arizona ilovasiga birinchi bo'lib kirib olamiz va xuddi mana shunday 3 ta bo'lim chiqadi. VM Emoji Studio. Eng tepadagi birinchidagini bosamiz, mana aylanyapti-ku qiz. Ana shuni bosamiz. Xuddi mana shunday narsa chiqadi sizlarga. Mana bu bolacha chiqmaydi sizlarga do'stlar. Men bu bolachani oldin yasab qo'yganman bu stikerni. Mana bu yerda mana profil turibdi. Profil, mana shu profil ustiga bosamiz. Va mana men o'zim yasagan stikerlar, emojilar mana shu turibdi. Mana shular. Do'stlar, mana bu yonga o'tkazasizlar, mana plyuscha bor mana. O'rtada plyuscha turibdi mana. Chekkaroqda mana plyuscha. Plyuschani bosasizlar do'stlar, mana xohlasalaring kamera bilan, xohlasalaring tasvirdan tanla deyapti. Mana biz tasvirdan yaratamiz. Hozir bittan kim? Hozir do'stlar bu yerda. Mana bu akamizni mana yuzlaridan yaqinlashtiramiz. Mana bajarildini bosamiz. Xo'sh, mana akamizning betlari olinmoqda. Biz mana bu yerda pastdagi 3 ta odamcha turibdi. Shulardan birini bosamiz. Va ko'proq erkatoyroq bo'lish uchun mana 3-dagi kichikroq odamchani ustiga bosamiz va keyingini bosamiz. Va mana akamizning betlaridan emojiga yaqinroq nima yasalmoqda. Xo'sh, mana akamizning betlarida mana yuz turishlaridan olindi. Bu yerda sochini o'zgartirsak bo'ladi mana. Xohlagan soch mavziga qo'yib. Osh. Yadashadiganroq sochdan qo'yamiz. Mana shuni men sizlarga qo'yib ko'rsataman. Mana bu pastdagi turibdi, mana ko'ryapsizlar. Mana soch bor, maylov, mana bu bosh qismi ekan bu mana. Mana o'tkazyapman, ko'ryapsizlar. Mana shularda mana maylovni bosamiz va mana soqol qo'yishimiz ham mumkin soqolga. Osh, bu yerda mana yengilroq soqol bo'lsin, mayli. Ko'payib ketdi bu. Qani buchi? Chechenistonning odamlariga o'xshab qolyo, mayli, bu yerda soqolsiz tutasiz, mayli. Mayli, sizlarga o'zlaringa xohlaganday qilib yasashlaring mumkin. Mana bu yerda mana yuz turish qismi, yuzini qismi hammaniki har xil bo'ladi. Shunga mana o'zgartirishlaring mumkin bemalol. Mana pastda yana turibdi mana ajinlar degan turibdi mana pastda 3 ta. Mana xohlasalaring qari odamni stikerini yasashlaring mumkin. Va mana keyingisi nima u cho'tkami ekan bu? Bo'yoq ekan. Makiyaj. Mana ko'ryapsizlar do'stlar, xohlagan yuz qismini o'zgartirishlaring mumkin. Mana bu yerda mana yurakcha yoki yulduzcha. Ana bunday nimalar yulduzchalar ham olsang bo'ladi. Mana bu yerda xohlasalaring davlat bayrog'i bor ekan.
Talabini ko'rasiz do'stlar, hatto sepkillargacha bo'lgan. Bizga hozir bular chat emas. Mana do'stlar, xohlasalaring mana holgacha bo'lgan. Holgacha topishlaring mumkin. O'ng tomon, chap tomon mana. Xohlagan tomonlaringga. Va mana qosh qismiga keladigan bo'lsa, qoshda rangini o'zgartirsagan bo'ladi. Shunaqa mi ekan? Ha, mana qoshda rangini o'zgartirsagan bo'lar ekan. Xohlagan qoshlaring bor mana. Bahilak qola qalin sadoqnomadalik qosh o'shanga qalin bo'ladi bahilak. Bahilak mana bunday kichikroq bo'ladi mana bunday qilsalaringam bo'ladi. Yana bu xullas do'stlar hammaniki har xil bo'ladi. Yana o'zgartirdik. Xo'sh, keyingisi ko'z. Ko'z qismini ham hammaniki har xil bo'ladi, shunga qarab mana o'zgartirishlaring mumkin bemalol. Ko'zning kattaligi, rangi mana. Qora ko'z, ko'z qoralar ko'proq chiroyli bo'ladi mana. Xo'sh, bo'yash endi. Oh. To'g'ri, bularga hech tushunmadim. Ko'z pardozi ekan bular mana, kipriklar. Budon qismini ham o'zgartirsa bo'ladi. To'g'risi men ko'p narsasi kerak emas, shuning uchun lab qismi. Lab qismini ham o'zgartirsa bo'ladi. Kuladigan holatda qilsa ham, o, endi bag'ri ajoyib-ku. Lab qismini bo'yasagan bo'ladi ekan bunda. Shunaqamikan? Mana shunaqa ekan. Bizga bunisi kerak emas o'zi. Do'stlar, quloq qismini ham o'zgartirsa bo'ladi ekan. Mana qulog'i katta kichikligi bo'ladi, hammaniki har xil, shunga o'xshatib mana keyingisini bosamiz. Mana oh. Bu endi mana qo'lini protez ham qilib qo'ysak bo'ladi ekan. Yo'q, protez chatmas bizga hozir. Mana do'stlar, ko'rinish turibdi mana pastdagi. Endi uslubni bosamiz. Mana do'stlar, men oldin yasab o'sha kiyimlarni o'zgartirganman. Plyuschani bosamiz, yana mana bularni o'zgartirsak bo'ladi bemalol. Mana hozir mana do'stlar, xuddi mana shu joyga kirganimizdan keyin mana keyin ustiga bir marta bosamiz, keyingini bosamiz. Keyin ustiga bir marta bosamiz, keyin keyingini bosamiz. Bosib mana o'zgartirishimiz mumkin xohlagan rangga mana. Mana bunda o'zgartirishimiz ham mumkin. Bu bo'lmadi. Keyingi bo'chi. Mayli, bu ham bo'ladi mana. Xohlaganimizni yasadik, mana dekoratsiya qo'shishimiz ham mumkin buni ichiga. Hali yozuvlarga o'xshatib mana loveni bosamiz. Katta kichik qilib bemalol o'zgartiramiz va o'zimizga xohlaganday qilib yasaganimizdan keyin saqlashni ustiga bosamiz. Oxirgi dizayningizni sinab ko'ring. Sinab ko'rish. Mana do'stlar, ustini ham, ust boshini, futbolkasini ham qo'ydik mana do'stlar. Va keyingisini mana mayda, mayga turibdi mana, may. Ana shu yonidagini bosamiz. Bu nima ekan, tushunmadim. O'zgartiramiz, yana o'zgartiramiz mana futbolka. Futbolkani ham hozir o'zgartirdi o'zi. Iye. Hozir qaytadan qo'yamiz. Hozir xatolik bo'lib ketdi bu yog'i. Shosh, mana saqlash bo'ldi. Mana futbolka, futbolkani ham o'zgartirdik, mana xolosalar shimni ham o'zgartirishlar mumkin. Shim oq, shim ko'k, kuy kulrang, qizg'ish. Mana shunisi ma'qul, mana shunga to'lovsin. Mana paypoq kiydirib qo'yishlaring ham mumkin. Mana masalan paypoqsiz krasovkani ham rangini o'zgartirsa bo'ladi mana. Odamchani sal u yoq bu yoqqa surib mana krasovkani rangini ham qo'shsa bo'ladi. Shosh. Qani?
Da mana shuni sosial chiroyli deb bo'ldi, mana shuni bo'ldi. Endi odamcha o'zimizga qaratamiz. Va mana qo'lqop turibdi pastdagi. Qo'lqop shartmikin? Yo, bizga hozir qo'lqop shart emas. Kepka. Qaninda kepkani ko'ramiz. Qani kepka. Shapka. Ne yo şapka ya bu mal panamacı. Ya panama yam köpçel nimaga köpçeli bo'sh narsalarimiz qo'yilmaydi da mana xolislar mana achki bo'lar ekan. Achkini qo'yamiz. Yo shu rangini tanlaymiz. Oh, mana shuni ichsam yaxshi bo'ldi. Xo'sh, kengisi. Achkini eng pastdagilardan o'tkazyapman men. Oho. Ko'proq bu ayollarga ekan bu. Keyin yana o'tkazamiz. Buni maskasi bo'lar ekan. Maska. Ya bir ko'zini bekitgan bo'ladi. Ayo bu bo'lmadi endi. Pastroq qochamiz mana. Quloq. AirPods ham AirPods taqsagan bo'lar ekan do'stlar, bularga qarang. Aynan buni olib qo'yamiz. AirPods soz shart bas o'zi. Ta hozir bitta yaxshi. Ye qoshini o'zgartiramiz qoshini. Qosh rangi ajoyib bo'lib qopti. Bo'ldi endi do'stlar. Mana hamma yog'ini o'zgartirib bo'ldik. Endi keyingini bosamiz mana keyingi. Xo'sh, xo'sh, qani. Mana do'stlar, 7 ta stiker yaratilmoqda. Shuni nimasi bilan? Mana tepadagini ko'ryapsizlar, xolosalar do'stlar, mana bunda 2 tane nimasiga qo'shilgan bo'ladi. Telefon foniga qo'shilgan bo'ladi, 2 tane rasmiga qo'shilgan bo'ladi. Mana bajarildi. Xo'sh, mana shunday qilib, mana tayyor yasaldi o'zi. Xohlagan shaklimizni klaviaturadan endi yozib jo'natishimiz mumkin. Tanishlarimizga mana 7 ta ko'rinishda. Mesela mana oldin yasagan stikerlarni ko'rsataman mana. Mana do'stlar, oldin yasagan stikerlarim. Jahldor ko'rinishdagisi. Yoqimtoyroq. Mana do'stlar. Mana kelyapman do'stlar yana. Mana. Buni ham o'zim yasagan mana shu ilova orqali mana. Mana do'stlar, bajarilidan bosamiz. Do'stlar, xolislarning nimalaringa qo'yishlaring mumkin deyapti. O'sha Telegram nima? Uzr, telefon kontakt rasmlariga qo'yishlaring mumkin. Hattoki buni saqlash bosamiz. Va mana do'stlar, tayyor yaratildi. Endi bu stikerimiz mana. Mana shu Arzone degan ilovamiz. Buni to'g'risi Playmaktga qiziqib kirib ko'rmabman. Playmaktda bormi, yo'qmi? No, lekin mana shu mana pastda chiqaraman hozir mana. Yozyapman mana shu chiqdi mana shu botga yozishlaring mumkin. Yozsalaring men o'zim sizlarga tashlab beraman bu ilovani. Do'stlar, Samsung telefonlarda ishlatib ko'rdim bu ilovani. Mana o'zimiz telefonim ham Samsung. Redmi telefonlarida ishlaydimi, ishlamaydimi bilmadimmi to'g'risi. Даже bu meni Samsung'da, men telefon ishlatadigan telefonim Samsung bo'lganligi uchun bu ilova ko'p Samsung telefonlarining ichida bor, o'zida chiqadi. Mana bu faylni ichida chiqadi o'zi. Mana. Xullas do'stlar, bugungi videomiz shunday iborat edi. Videolarimiz bor, bemalol kirib ko'rib, like, izohlaringni qoldirishlaring mumkin. Do'stlar, kanalimizga ko'proq videolarimizni ko'rish taqat olinglar do'stlar. Chunki bizda do'stlar 4000 soat bo'lishi kerak xolos, 4000 soat. Unga bizga ozgina qoldi. 1000 ta obunachidan oshdik, Xudoga shukr. Rahmat sizlardan. 1000 ta obunachidan o'tdik. Endi shu 4000 soatni ham yetkazsak, Xudo xohlasa monetizatsiyaga ulanamiz, a'zo bo'lamiz va YouTube'dan soqqa qilishni ham boshlaymiz do'stlar. Boshlaymiz. Do'stlar, unda keyingi videolarda uchrashguncha xayr.